9 million so'mdan. 8 million so'mdan. 7 million so'mdan. Yo'q. Endilikda 18lik konditsionerlarni 7 million so'mdan xarid qilishlaringiz mumkin. Hozirgi vaqtda O'zbekiston bozorida eng talabi kuchli bo'lgan Avalon konditsioneri. Avalon konditsioneri 12 lik bo'ladi ham inverter motor bilan jihozlangan bo'ladi. R410 funksiyada ishlaydi. Tez sovutib, tez qizdirib berish funksiyasiga ega. Ham inverter motor bo'ladi, toklaringizni ekonom etib beradi, ham past tokda ishlaydi. Bu konditsionerimiz 3 yil garantiya beriladi. Hozirgi vaqtda Avalon 12 lik konditsionerning narxi O'zbekiston bozorida eng arzon joyida 7 million so'm. 12 lik Avalonning narxida 18 lik Rosso konditsionerini xarid qilishingiz mumkin. Funksiyasi R410 Freonda ishlaydi. Bu degani tez qizdirib, tez sovutib beradi. Bundan tashqari inverter motor bilan jihozlangan. Past tokda ishlaydi, toklaringizni ekonom qilib beradi. Aksiyamiz faqat 5 kun amal qiladi. Bemalol kelib 18 lik konditsionerni 7 million so'mdan xarid qilishingiz mumkin.